Дастурмизда давом этади. Иқтисодий кризис қачон поёнига етади? Унинг барҳам топганини қайердан билиш мумкин? Америка ўз банк молия секторини қатор синовлардан ўтказиб, натижаларни эълон қилди. Етакчи банкларнинг ярми қўшимча ёрдамга муҳтож. Бунинг учун камида 75 миллиард доллар талаб қилинмоқда. Кризис ma'lumki AQSh kredit tizimida ro'y bergan tanglikdan boshlangan edi. 3 oylik tekshiruv natijalari shundan dalolatki, tizim hamon zaif. Yirik moliyaviy muassasalar inqirozga dosh bera olishi uchun ularning kapitallashuv darajasini oshirish zarur. Gap Bank of America, Wells Fargo hamda Citigroup banklari haqida ketmoqda. Moliya vaziri Tim Geithner'ning aytishicha, moliyaviy sektorda mavhumlik hukmron. Tizimni ichidan yemirayotgan narsa bu qo'rquv, ishonchsizlik. Investorlar banklar qay ahvolda ekanini bilishi kerak. Shunda xususiy manbalardan mablag' jalb qilish osonlashadi, deydi Geithner. Кризисning banklarga ta'siri turli iqtisodiy modellar asosida o'lchandi. Ko'chmas mulk narxining tushib ketishi, kredit taqchilligi va ishsizlik darajasi hisobga olingan holda. Ko'rinishidan ijobiy yangiliklar ham yo'q emas, deydi iqtisodchi Stuart Plesser. Kuzatuv shuni ko'rsatdiki, deydi mutaxassis, banklarning likvidlik, ya'ni to'lov qobiliyati mustahkam ekan. Aksariyati bosimga dosh bera oladi. Meridian brokerlik firmasi tahlilchisi Jonathan Carpina e'tiborni kapital bazasi zaif qolayotgan banklarga qaratadi. Washingtonda qolaversa xalqaro miqyosda qabul qilinayotgan qarorlar samara berarmikan deb ko'z tikib o'tiribdi ko'pchilik, deydi Carpina. Lekin haqiqat shuki, qator yirik kompaniyalar milliardlab dollar yordam puli hisobiga omon qolib faoliyat yuritmoqda. Moliya vaziri Tim Geithner ko'rilayotgan chora-tadbirlar samara berishiga ishonadi. Moliya tizimini qayta izga tushirish harakatlarini davom ettiramiz, toki banklarning moliyaviy ahvoli yaxshilanib, mijozlarga kredit uzata boshlasin, deydi Geithner. Ayrim yirik banklar uchun zarur bo'lgan kapital qayerdan kelishi hozircha noma'lum. Biroq sarmoyadorlar ko'tarinki kayfiyatda. Birja bozorlarida aksiyalar qiymati oshayotgani kuzatilmoqda. Millar Sega, Shohrux Hamro, Amerika ovozi televideniyasi.